O'sha kundan keyin har kuni arzimas narsalarni bahona qilib bu yerga tez-tez kelib turardim. Hattoki suvga ham kelardim. Hattoki kofe deysizmi, mashina uchish deysizmi, ovqatmi, nima bo'lsa shu yoqqa kelaverardim. Uni ko'rsam bo'ldi dedi. Uni ko'zlarida menga nimadir borligini his qilardim. Bora-bora uni juda ham qattiq yoqtirib qoldim. Uni ham ko'zlarida menga befarqmasligini his qilib qoldim. O'sha payt mendan baxtliroq odam yo'q edi. Hammani havas kelardi menga, aka. Bolalarda beg'ubor edi, farishtani o'zi. Juda ham chiroyli qiz edi. Hammasiga sabab ana shu telefon bo'ldi. Alo. Bilal, yaxshimisan? Alisan. Hali ham uxlayotsan, o'rta? Nima payt, nima qilaman, ha? Tursen chorningda. Nima, ko'rmadingmi? Yulduzni video sarqab ketibdi-yu. Qaysi yulduz? Qaysi yulduz bo'lardi? Sani yulduzingni video chiqib ketibdi-da, o'rta. Jinni mu qiz? Uzun o'zi videoga olib ham chiqazadimi? Yo'qotgani boshqa bo'xona topolmadingmi? Bor. Bo'pti. Alo. Boshdimi videoni? Qanaqa video? Ana Telegramga qaragan video tashladim senga. Bor, bor, o'rtoq. Xo'p. Thank you.
bir videonun orqasidan katta ahmoqchilik qilib qo'ydi. O'sha qiz seni qizingmidi? Tarqab ketgan. Nega menga bir og'iz aytmadi? Nima deb aytardim aka? Mana shu qiz sizni bo'lajak keliningiz. Instagram, Telegram orqali behayo videolar tarqalib yuribdi deb aytaman aka. Eti? Qanaqa aytishim mumkin? Bir ikkita og'anim bilardi. Choyxonalarga boramay qoldim. Do'stlarim to'ylarga boramay qoldim. Hammasi bilan aloqani uzdim. 4 devor ichida yashayotgandek bo'ldim. Tushunasizmi aka? 4 devor. Hech kim meni tushuna olmasdi bilsangiz. Qanaqa qilib men nomusim bilan ayta olardim shu narsani aka? Eshitaman. Bilaman. Mani kechiring deganim bilan baribir mani kechira olmaysiz. Siz buyoqqa chaqirishimdan maqsad ertaga men ketyapman. Ketelga bir umrga ketyapman. Ahmoqlik qilib chiqib ketgan videodan keyin men betta bosh ko'tarib yura olmayman. Ota-onamni qolaversa siz yuzingiz yerga qaratdim. Kechiring. Bilasanmi? Mani hayotda shu kungacha hech kim ko'nglimni ortmagan. Lekin san qilgan ish ko'nglim emas. Yuragimni vayron qildi. Sağ bol. Baxtli bol. Xayr. Ketilga ketvordi aka. Lekin menchi. Men bitta o'zim qoldim. O'sha paytda na sizga, na ota-onamga, na do'stlarimga gapira olardim. Dardim ichimda qoldi. Shundan keyin yomon bolalarga qo'shilib qoldim. Mamining ichkin tabletkani. Sal ruhiy dalda olasan, dam olasan, chalg'iysan deb mana shu doriga o'tkazib qo'yishdi. Boshida bitta ichdim, ikkita ichdim, uchta, to'rtta, beshta. To'xtatib qola olmadim oxiri o'zimni aka. Xullas aytganda tabletkani quli bo'lib qoldim. Aka, ichimda hamma dardim aka, ichimda. Siqilma. Bu yo'g'i endi xudo xolasi yaxshi bo'ladi. Faqat o'zingni qo'lga ol. Afsan. Qaravoring.
Handali. Allah sabır versin. Allah sabır versin. Firuze'm uzumuzu kızımız diye yok bakanın. Allah rahmet kıyam olsun. Allah sabır versin. Nema hizmetli olsa, kaçan olsa eğitim, hizmetli gitar yarma. Allah sabır versin. Hop, may. O'zgarib ketyapti iltimos. Duo qiling. Bu yoqda hamdam. Filmni yarmidan to'xtatib qo'ygan, yozib yubordi. Nima qilishga hayronman. Ishlarim yurishmayapti. Oyi, menga odam keldi. Telefon qo'raman. Yaxshimisiz, Ozodjon? Yaxshimisiz? Qanaqasiz? Rahmat, o'zingizlar yaxshimi? Ha, rahmat. Qani o'tiring. Sardor, ishlaring yaxshimi? Charchamasdan. Qani o'tirchi? Ke oğlum otur. Yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Shu xotirjamlikni bersin. Alloh akbar. Ishlarimiz rivojini bersin. Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Men aytaman, bu o'tirishingiz bir boshqacha, kompyuter o'ynab, futbol tomosha qilib o'tiribsiz. Bizani ishlar nima bo'ldi? To'y ediski. O'sha aytgan gapim. Hali ham qidirishyapti. Harakatdamiz. Voy, 3 oydan beri shu gapni eshitaman ukam. Yana harakatdaman deysiz-a. 1 daqiqa. Labbi. Ha, Mavluda, yaxshimisan? Nega bermaydi qarzi, voy? Nima uchun bermaydi qarzi? O'zing 3ta o'rta anu qizlarni tayinlab qo'y. Hozir boramiz, men bir joyga kirdim ish bilan. Uyiga borib yotib olib bo'lsa ham pulni olamiz. Qani bermay ko'rsin-chi. Tomosha qiladi. Bo'pti, xo'p. Xullas o'shiga papa. Ichki ishlarga topshirdik. Ular harakatda. Tez orada mana shu to'ylar top beramiz. Menga qarang, ichki ishlar deysiz. Ichki ishlar. Nahotki ichki ishlar 3 oyda ham shuni top bera olmasa. Ah, qo'ysiz-chi ukam. Biz ham harakatdamiz. Sizdan da ko'ra men juda ham. Bu yerda bitta sizni to'y emas. Yana bir ikkitasini to'ylari bor. Harakatdamiz. Siz meni aldab kelganimdan beri ichki ishlar. Ichki ishlarga berganizda-chi, bir oy ichida 15 kun ichida topishgan bo'lardi. Siz meni aldab laqillatmang. Sizni deb uyimda har kuni to'p olaman. Oyi, bo'ldi qiling. Sen umuman aralashma. Hamma ishni rasvo qilgansan san o'g'lim. Shu bolaga meni olib kelmaganingda shu ishli bo'lmasdi. Shu mashmashalar bo'lmasdi. Sen menga nima deding? Ona, yaxshi bola Ozodjon deding. Yaxshi kino oladi, yaxshi reklamni roliklar oladi, seriallar oladi deding. Qani? Gulnor opa, men oz qoldi. Kutinglar. Meni ham to'g'ri tushuning, iltimos qilaman. Qancha kutish kerak? Muammolaringiz meni qiziqtirmaydi. Har tizni topasiz, meni diskimni tayyorlab chiqarib berasiz. İltimos, iltimos qilib so'rayapman. Xo'p, axir shuncha kutdik, yana o'zgina kutdik, biz ham harakatdamiz. Men bu to'yni 40 ming dollarga qilganman, bilasizmi shuni? Yulduz Usmonova ham, Sherali Jo'rayev ham, Munisa Rizayeva ham hammasi kelgan. Agar to'yimni diskini chiqarmasangiz, 40 ming dollar 80 ming dollar qilib siz to'y qilib berasiz, bilasizmi shuni? Oy, sekinroq gapiring. Aralashma. Chiqib ketayaqa bor. O'zi hammasiga sayib dorsan. Gulnor opa. O'g'liz ayb yo'q. Ayb shunda. Ayb hamay bizda. Tushunib turibman buni. Faqat qastur iflos olib chiqib ketdi. Mana shuni o'sha o'zim. Mana qiziqtirmaydi u iflosi. Olib to'yimni diskini qo'yib qo'ysam, men sen bilan ishim yo'q. Indamagan sari. Boshida oldindan berasizlar deding, pulini to'lading haqqini. Seni tavsiya qilishgancha keldik oldinga. Bu nimasi? Azgina odamda bet bo'lish kerak. Vijdon bo'lish kerak, bilasanmi shuni? Nima qilding o'zimga? Iltimos qilib gapiryapman. Nima qilding o'zimga? Ye. Senga bir hafta muhlat. Agar bir haftaning ichida to'yi diskini xartini chiqarib bermasang, sen bilan boshqacha gaplashaman. Amin, Alloh. Hali sanlar yaxshi gapni tushunmabsan.
Endi oğlum avalan bor kelinni Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Yaxshimi, yomonmi, shu xonadonni ko'p yil xizmatini qildi. Farzandlarga qiyin bo'ldi. Endi bu gapni biz qanday yetkazamiz deb o'ylab shu sanga qarab qoldik. Shu ikkita bolaga o'zing sekin tushuntirsang. Nima deysan? Dada meni qo'limdan kelmaydi. Qo'lingdan kelmasa bolalarni chaqir. Biz onay bilan harakat qilamiz yotiq bilan tushuntirishga. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asal qizim, asal qizim, maktablarga borib keldingmi? O'tib ola qol. Assalomman. Jonimman. Barakatlar. Barakatlar. Yaxshi o'qib keldingmi? Men ertaga akayni, sanitchi, parklarga, bog'larga boraman. Muz qaymoqlar olib beraman. Nima so'rasanglar, hammasini olib beraman. Xo'pmi? Katta qiz bo'lib qoldi bu ham. Katta bola bo'lib qoldi akasi. Aynanib ketdi. Sanjarbek, Noila. Sizlar endi katta bo'lib qoldinglar. Oyim qachon keladi deb hadeb so'rayvermanglar, xo'p? Nimaga? Chunki oyim osmonga uchib ketdi bola. Lekin bu onamiz yo'q ekan deb xohlagan ishingizni qilish kerak degan emas bola. Doding, men ading doim yoningizda bo'lamiz. Nimani xohlasanglar hammasini qilamiz. Faqat sizlar aqlli, o'qimishli inson bo'lib yetishinglar kerak. Oy joning osmondan turib doim sizlarni kuzatib turadi bola. Voy yig'lami. Burkin kelib hamma bu dunyodan o'tadi. Men hammasini tushunaman. Oyim xudoning oldiga ketdilarmi? Ha, bola. Oning xudoning oldiga ketdi. Endi men oyimni faqat tushimda ko'rganman de. Buxlab olmichini ko'raman. O'zim aqlligim bo'lam. Xormen. Yaxshimisiz? Kene, charchab qolmadingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Siz ham yaxshi demoldingizmi? Rahmat. Qayoqqa ketyapsiz? Ishga ketyapman. Vaqtliroq kelishga harakat qilaman. Xo'p. Zerikib qolmanglar, xo'p? Xo'p. Suhrob, qayerdan kelyapsan? Mo'p kelyapman. Issiq ekanmi? Ha. Mayli, kira qol. Kasallarim ko'proq ekan, shunga ertalabdan telefon qilib chaqirishyapti. Bemorlar kam bo'lsa vaqtli kelaman, xo'p? Xo'p, mayli kelay. Xo'p, yaxshi borib kelinglar. Xo'p, rahmat.
ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Baxtli bo'ling. Iloha amin. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Allohu akbar. Yaxshi dam olasiz. Rahmat. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Surat turdimi, turmadimi? Endi turadilar. Ha. Juda turadida. O, peshinda turadi u. Pishinga ammalar iskimoqcha kecha gaplashuvdik. O'shanga muzlatgichdan go'shtni olasizda, muzdan tushib tursin. Xo'p. Somsa qilamiz, qizim. Surat turgandan keyin yaxshilab tayinlab ayting. Kafedan 2 kilogina norin olib kelsin, xo'pmi? Xo'p. Charchatib qo'ymayman ish qilib. Yo'q, oyijon. Oyijon, nima bo'ldi? Siz borib choyni qo'yib dasturxonni tayyorlab turing. Boring, boring. Yo, hech gap yo'q, hech gap yo'q. Bora qoling. Ha, keyin tushuntiraman. Farida. Surat aka. Hali oyijon bilan gaplashayotganimizda qanaqadir g'alati ovoz chiqqan edi ichkaridan. Xabarim bor. O'tir. O'tir. Xabaringiz bor? Ha, bor. Nima u? Hozir men senga hammasini tushuntirib beraman. Xo'p, sen o'zingni boshqa. Nima tushuntirasiz menga? Bu ovoz qatdan keldi. Yo'q, kerak emas, ichib ol. Ichib ol, mana buni ichib olgin. Ichib ol. Ich oxirigacha, ich oxirigacha, ich oxirigacha ich. Bo'l, o'zingni bos. O'zingni bosib oldingmi? Endi meni diqqat bilan eshit. O'zi bu narsalarni senga ilgariroq aytmoqchi edim. Lekin fursat bo'lmadi. Mana bugun nasib qilgan ekan, bugun hammasini aytaman. Har bitta oilani o'zini siri bo'ladi. Bizning oilani ham o'ziga yarasha sirlari bor. Sen oilamiz a'zosi bo'lganing uchun endi bu sirlarni senga ham ochamiz. Sen u uyda eshitgan ovozing qo'rqinchli narsa emas, xavfli narsa emas, yomon narsa emas. U xonada meni ukam bor. Ukiz? Ha, ukam. Sizni yana bitta ukiz bormi? Ha, yana ukam bor. Lekin u qolganlarga o'xshamaydi. Qo'l oyog'i ishlamaydi, gapirmaydi. Xullas, nogiron. Oyim bilan dadam uni ko'rsatmagan doktorlari, qilmagan muolajalari qolmagan. Lekin hech qaysi yordam bermadi. Xullas, o'sha xonani o'zidan chiqarmay, oyim o'sha to'zda unga qaraydi. Va u haqida hammaga aytmaymiz. Boy aytib o'tganimdek, bu haqida men senga oldinroq aytmoqchi bo'ldim. Lekin fursati bo'lmadi. Mana endi hammasini aytdim. Bilasizmi? Nima alam qilyapti? Omad tark etib bir kun dushmanlaring
charchab, horib ketsang yig'lama.